Barchamizga ma'lum, Qatarda futbol jahon chempionati o'yinlari davom etmoqda. Futbolga muxlislik qilayotgan muslima ayollardan biri barchani hayratda qoldirdi. Ha, atrofida bo'lganlar shunchaki hayratda. Halovat studio. Manfaatli ilmlar makoni. Amonjon guys. Bu ayolning ismi Maimi Azgari. Asli kelib chiqishi Eronlik. U futbol kaptogi bilan hayratlanarli triklar qila oladi. Muslima ayol o'z triklari bilan mundialda ko'pchilikni hayratga solib kelmoqda. Uning videolari ijtimoiy tarmoqlarda ommalashib ketdi. Muslimaning iste'dodi ko'pchilik erkaklarni orqada qoldirsa ajab emas. Aziz kuzatuvchi, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. نفخ في الصور ذلك يوم الوعيد Ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz, olamlarning Robbi Allohdan. Xato, kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz. Xodimingizdan deb bilgaysiz.